Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. O'zbekiston va jahonda sodir bo'layotgan eng so'nggi va dolzarb yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun biz bilan birga bo'ling. Eng muhim yangiliklardan biri Xalq banki endilikda pensiya tarqatish bo'yicha vakolatga ega emas. Markaziy bank qarori bilan ushbu yo'nalishdagi ikkita muhim qaror o'z kuchini yo'qotdi. Shuningdek, ishlamaydigan pensionerlarga to'lovlarni tashkil etish bo'yicha ham Xalq bankining vakolatlari bekor qilindi. Mazkur o'zgarish mart oyining 30-kuni Iqtisodiyot va Moliya vazirligi hamda Markaziy bank tomonidan tasdiqlangan. Unga ko'ra 2018 va 2019-yillardagi tegishli yo'riqnomalar bekor qilingan, Vazirlar Mahkamasining 2024-yilga oid qaroriga asosan esa ijtimoiy himoya tizimi yanada takomillashtirildi. Ayrim eski qarorlar bekor qilinib, yangilari bilan to'ldirildi. Natijada eng katta o'zgarishlardan biri pensiya tayinlash va to'lash jarayoni ancha soddalashtirildi. Endi ortiqcha hujjatbozlik kamaydi. Endilikda pensiya tayinlanganligi haqida qog'oz hujjat berilmaydi. Barcha ma'lumotlar maxsus elektron tizim orqali yuritiladi. Bu esa jarayonni tezroq va shaffofroq qiladi. Shuningdek, pensiya miqdori, tovar va xizmatlar narxi o'zgarishiga qarab indeksatsiya qilinishi davom etadi. Yana bir muhim yangilik, harbiy xizmatchilar uchun pensiya tizimida ham sezilarli o'zgarishlar bo'lishi kutilmoqda. Yangi qonun loyihasiga ko'ra, 30 yildan ortiq xizmat qilgan harbiylar uchun pensiya miqdorini oshirish rejalashtirilgan. Hozircha ushbu loyiha parlamentda birinchi o'qishda ma'qullangan. Rejalarga ko'ra, pensiya hisoblashda ish haqining hisobga olinadigan qismi 75% dan 100% gacha oshirilishi mumkin. Bazaviy hisoblash ko'rsatkichi 10 baravardan 12 baravargacha oshirilishi rejalashtirilgan. Mutaxassislarning fikricha, bu o'zgarishlar uzoq yillar xizmat qilgan harbiylarni qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirishga xizmat qiladi. Xulosa, pensiyalar to'xtatilmayapti. Aksincha, tizim soddalashtirilmoqda va zamonaviylashtirilmoqda. Tarqalayotgan vahimali xabarlarga ishonmang, faqat rasmiy va aniq ma'lumotlarga tayaning. Agar sizga ushbu ma'lumot foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchasini yoqing. Shunda eng muhim va dolzarb yangiliklar sizga birinchi bo'lib yetib boradi.